Assalomu alaykum, tezkor. O'zbekistonda COVID bilan kasallanishlar soni oshishni boshladi. Kunlik holat 90 taga yetdi. Qayd etilishicha 17-iyun kuni birgina Toshkent shahrida 74 nafar kishida koronavirus aniqlandi. Yangi kasallanish holatlarining 2 nafari Andijon viloyatida, 4 nafari Buxoro viloyatida, 1 nafari Qashqadaryo viloyatida, 2 nafari Surxondaryo viloyatida, 7 nafari Toshkent viloyatida bo'lib turmoqda. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalliklarga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalliklarga davoda aytib ketilgan. Mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni erib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyingiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatadigan nima bor, tashlatadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor, bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar.